السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونامينا محمد موعظ لي وصحابي أجمعين أما بعد الحمد لله الله نفاز لنا نعمات من شندي بريشة بمناسبة أيام سبر برادر لبلد بنعمات استد يخلش مس شننا فرصة تنفود لنا بعذر كنبر خممس ويسلت ما بوجود سوفات مسؤولي men hozir gapirmoqchi bo'lgan narsam shariy maqsad haqida ozroq gapirmoqchi bo'ldim avvalambor inson maqsad nimaligini bilsa alloh taologa tushunib ibodat qiladi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men ollohni diniga da'vat qilaman ollohga ibodat qilaman ala ana va men va menga ergashganlar tushunib ala basiro ya'ni bilib qilamiz degani Uh, maqsad nimaligini odam bilib olsa o'shanga qarab ish qiladi haligi nimalarda aytiladi ommani tilida bitta soldat chuqur kolab ketyapti ikkinchi soldat uni ko'mib ketyapti bu yoqdan tomosha qilib o'tirgan odam sizlarni bu qilayotgan ishlaring nima bo'lyapti anchadan beri kuzatyapman bittang qozyapsan bittang ko'mayapsan desa biz o'zimizni ishimizni qilyapmiz men qozyapman bu ko'mouvchi men qozuvchi buyerda bitta ko'chat qo'yuvchimiz kelmagan bo'lgan o'sha <laughs> uchun biz o'zimiz ishimizni qilyapmiz u kelmagan odamni ishi uchun bo'lmayapti bular nima bo'lsa ishlayapti baribir hozir shularni qilayotgan ishiga nima deysiz endi bularni qilayotgan ishi ahmoqchilik deyiladi bunday aytganda to'g'rimi ahmoq u odam ishga kelmagan bo'lsa to'xtab turishi kerak yo boshqa odam olish kerak maqsad nima o'zi maqsadni inson bilmagandan keyin ana shunday bir kulgili uh... ishlar bo'ladi bir paytlar turkiyada bo'lganmidi shayx aytib bergan bir bog'ni kraskalagan deb bo o'sha bog'da o'tiradigan bir nimani bog'da o'tirayotgan taxtadan bo'lgan nimani kraskalagan ekan endi odamlar kelib o'tirib olmasin deb bir kishi qarab tursin kim qarab turadi deganda o'sha soldatlardan bittasini chaqiringlar o'sha yerda tursin o'shanda haligi soldatlarga vazifa yozilganda bir kishi bogqa stolni oldiga borib turish deb yozilgan vazifalar bo'linganda keyin u boshlig'i ketib qolib yangi boshliq bo'lgan haligi qarasa boqqa bitta odam jo'natish kerak saldat har kuni shu ajratilayotgan boqqa bitta saldat ajratish kerak boqqa bitta saldat ajratish kerak borib o'sha stolni oldida turakan saldat har kuni en nima uchun qo'yilgan o'zi boshida maqsadi kraska edi u kraska bitta bo'ldi nima qilayotganini o'zi ham bilmaydi buyuruvchi ham buyuriluvchi ham nima qilayotganini o'zi bilmaydi ba mana bu kulgili holat bu ana yani, musulmon odamda ongli tushuncha bo'lishi kerak bu ilm bu foydali ilm maqsad nima o'zi yani, ana shu maqsadni bilmaganligidan masalan bizni hozir holatimizda ko'pchilik u ovomlarni aytmayapman men iltizomda yurgan bir necha yildan beri toatda yurgan odamlarda ham shunday holatni ko'rasizki maqsadni bilmaganligi uchun juda ham katta katta narsalarni arzimagan narsadak qabul qiladida ba'zi narsalar shariat da masalan ixtilofli masala bo'lishi mumkin u kimdir ruxsat bergan masala ham bo'lishi mumkin uni nihoyatda katta narsa da baholaydi misol uchun mana g'iybat oddiy narsa juda judayam oddiy hammamiz uchun oddiy narsa yoki masalan rasulullohni oilasini sha'niga zino qildi bu deb tuhmat qilgan o'shani alloh taolo aytdi boklaganda nur surasida sizlar buni arzimagan narsa deb o'ylaysizlar holbuki bu ollohni nazarida juda katta narsa bu allohni nazarida bu katta narsa bir kishi bir farzandini bir ahli bidatga turmushga bergan u o'sha tolibi ilm qiz ya'ni tavahidda yurgan qiz bu turmushga chiqqan joyidagi holat judayam abgor holatda juda yam abgor ollohdan boshqaga ibodat qiladi ochiqdan ochiq ana shunga hech aralashma deydi bunga bu agar kim gapirib nasihat qilsa aralashma qizimni hayotini buzma deydi de bunday qarasangiz o'shalar iltizomdagi yaxshi oila bunday o'ylasangiz lekin qizini o'sha turmushi buzilmasligi kuyov badavlat odam o'shanin uchun o'sha qizi nima bemalol yaxshi yashab yurganligi uchun bir narsa desa meni qizimni hayotini ko'rolmagandan qilyapsan deb ham tushunadi sabab o'sha ilm yo'qligidan maqsad nimaligini bilmaganligidan bo'ladi ba'zi odamlar bo'lsa ba'zi narsalarga o'ta ham qattiq turib oladi o'ta ham qattiq turib oladi masalan bizda masalan ko'rgan narsalar masalan musiqaga juda ham qattiq turadi musiqa yoki sigart chekkanga ayniqsa sigart chekkanga shunaqangi qattiqki sigart chekadi degani u shirk keltiradi deganday men bu degani sigaret arzimas narsa nosotinglar sigaret sigart chekinglar deganim yo'q bittasi aytyaptikin bu meni aytyapti ilm bilan qur'oni sunnadan gapirib boradida hammasi o'ziga ergashtirib olgandan keyin ichsa bo'ladi chaksa bo'ladi deb aytadi deyapti bu odam eshitaverib achig'ingiz ham kelmay qolarekan ichsa bo'ladi chaksa bo'ladi deb endi shuni eshitsa aytadida domla chaksa bo'ladi deb aytdieb o'sha maqsadni odam tushunmagandan keyin umuman ibodat qilish ham joyida bo'lmaydi bu fixil avlaviyatni odam tushunmaydigan bo'ladi fiqil avlaviyat degani va avlasini bilish bu mantiq hamma narsada ishlaydi botqoqqa botib yotgan odamga birinchi yordam nimada ko'rsatasiz bu panda nasihat qilib bitta ma'ruza qo'yib bermaysizku oldiga borib eshitman buni senga foydali bo'ladi botqoqqa bormaslik va unga kirmaslik haqida ma'ruza qilib bersangiz erga yo'q unga foydali narsa deb qo'lidan tortib eng yaxshi oson yo'l bilan uni avval botqoqdan chiqarish kerak keyin chiqargandan keyin yuvinish kerak u botqoqdan chiqqan odam yuvingandan keyin kiyinish kerak kiyinishni tartibi bor yalang'och oladida oyog'iga mahs kiyib boshiga olmaydi yani birinchi o'sha nima qaysi kiyimni kiyishi ma'lum yalang'och odam bir parcha latta topsa qaysi joyini to'sish ma'lum narsa o'sha topgan lattasini boshiga salla qilib o'rab olsa buyog'i ochiq bo'lsa hamma joyi bu aqlli odamni ishi emasku bu mana buni otini avlaviyat avla fa avla ya'ni eng avalo va eng avloni bilish mana shu fiq odamga shuncha hayotda katta kerak bo'ladiki biz uylanishimizda ham undan ham kattaroq narsa masalan hayotimizni o'tkazishimizda hayotimizni nimaga o'tkazishimiz va pul topishimiz pul topganda Ülaniş, ham qaysi jabhaga kirishimiz kimlar bilan do'stlashishimiz topgan pulimizni nimaga sarflashimiz uylanish uylanishdagi fiqlar farzand farzand tarbiyasidagi fiq bular hamma hammasi tartib avla fa avla ya qaysi birinchi qaysi ikkinchi nima qilay degan narsalar bular hammasi maqsaddan kelib chiqayotgan tartiblar odam maqsadni bilsa o'shandan keyin o'shanga qarab tushunib ibodat qiladi masalan qarang hadisda keladi kim agar to'pig'idan pastga oyog'ini sudrab yursa u do'zaxda deyilgan yoki boshqa hadisda kiyimini kibrlanib sudrab yurgan odamga alloh taolo qaramaydi qiyomat kuni degan ya'ni bunday qarasangiz o'zi aslida bitta kiyim uchun bitta kiyim uchun shunday unga do'zax bo'lishi alloh taolo qaramayotgan bo'lishi shar'iy maqsad emas unday desangiz masalan kiyimlarga ruxsat berilgan joyi bor masalan abu bakr siddiq arriq odamman men ey rasululloh kiyimim tushib ketaveradi doim bir e'tibor bilan ko'tarib yursam bo'ladi bo'lmasa tushib ketib qoladi bilmayman o'zim ham deganda yo'q sizga emas bu gap deganlar bu kibrlanib qilgan odamga degan demak bilingki bu yerda bilin ki, masala kiyimda emas masala maqsad bu yerda kibrda qalbdagi kibrda ketyapti gap xuddi shu narsani tushunganimizdan keyin bilamizki gap kibr ekan kibr yomon narsa ekan deb maqsad o'zi eng katta maqsad ubudiyat mana olloh taolo aytib qo'yibdi men jin va insonlarni menga ibodat qilish uchungina yaratdim dedi olloh taolo demak maqsad ibodat ibodat nima degani ibodat degani komil muhabbat bilan to'la ma'noda o'zini xor olish degani ya'ni komil muhabbat bilan to'la ma'noda o'zini xor olmasa ibodat bo'lmaydi bu maqsadni tushunmagan odamlar ibodat degani rakat sonini ko'paytirish ro'zada kun sonini ko'paytirish umra hajni sonini ko'paytirish deb tushunib qoldi qalbi to'la kibrga to'la ya'ni qalbi bo'rini qalbiday ustiga qo'ydi terisini yopib olgan odamni ko'rinishidagi ibodatchilar birovni ustidan kulish deysizmi g'iybat deysizmi birovlarni masxara qilish deysizmi ozroq ilm o'qib olgan talabalarda bo'layotgan narsa buyoqdagilarni ustidan kulish birov bir xato gapirib yuborsa xoholab kulish mana bu joyda xato gapirib gapiribyubordi uni ming yil qilgan xatosidan ko'ra bitta mana shu ustidan kulishingiz katta o'zi ming yil ana shunday xato qilib yursin o'shandan bir marta ustidan kulishingiz katta bo'ladi bu nimadan no kelib chiqyapti bu xatomiz nimadan no kelib chiqyapti bo'lmasa aqlli odam aqlli odam foydali narsaga harakat qiladi bu mantiq bu hech bir odam maqsadsiz harakat qilmaydi o'zi hech bir odam kimga qarang bir manfaat uchun nimanidir no ilinjisida yuradi bu narsa insonni o'zi yaratilishidan shunday yaratilgan ya odam masalan inson shahvat uchun yuradi ovqatni nima yedik hozir shu ovqatdagi shahvatimiz qolsin deb yedikmi shahvat deganda biz yomon ma'nodagi arab o'zbekcha shahvat emas arabcha shahvat tushuning e shahvat degani istak moyil odamdagi g'ariza degani ehtiyoj masalan ovqat yeyishdagi ehtiyojimiz bor havo olish masalan havo olishga bo'lgan suv ichishga bo'lgan ehtiyoj uxlashga bo'lgan ehtiyoj uylanishga bo'lgan ehtiyoj kecha bir kishiga sovchi bo'ldim men o'rtaga tushib u qaynotam bo'lmish aytyaptiki men bilaman uni shahvatidan uylanyapti u deydi <laughs> odam shahvatidan uylanmaydi nimaga uylanadi u nimaga bu maynavozchilik uchun uylanadimi uni bilaman o'zing nima uchun uylanding birinchi xotinga nima uchun uylanadi odam birinchi xotinga nima shahvatdan uylanmayman birinchisiga shahvat emas ikkinchisiga shahvat bo'lib qoldim bular hammasi shu shahvatini orqasida yurayotgan odamlar deyiladi shahvatni orqasida yürüt... o'zi <laughs> nimani orqasida yuribdi odam shahvatni orqasidan yurmayotgan odam yo'q u hayvonlar ham shahvatni orqasidan yuradi hayvonlar ovqat yeydi suv ichadi uxlaydi odamlar ham xuddi shunday bu narsalar olloh taolo bergan narsa bu maqsad shahvatni kesib tashlash emas maqsad o'shani to'g'ri yo'naltirish mana buni bilish kerak maqsad ibodatni sonini ko'paytirish emas maqsad maqsadni bilish nima maqsad o'zi olloh nima uchun yaratdi bizni namoz o'qishdan maqsad nima o'zi ro'za tutishdan maqsad nima o'zi ro'za tutadida soatga qarab turadi soat og'iz ochish vaqti bo'lgandan sigaretni tutatib bir biriga ulashib saxovatlar qilib tutatib yoqib berib olloh qabul qilsin ro'zalarimizni yomon odam qiynalib ketdi deb sigaretlar chekib noslarni otib xuddiki olloh taolo tarafidan buyruq bo'ldiki ichinglar chekinglar bo'ldi vaqt bo'ldi deb a kunduzi bilan halol narsani yemay turdi halol narsani yemay turib vaqti kelgan paytda harom bilan og'zini ochyapti nima uchun bunday qilyapti bu maqsadni tushunmayapti o'zi maqsad nima o'zi ro'za tutishdan maqsad nima ro'za tutishdan maqsad taqvo hosil bo'lishi demak taqvo hosil bo'lmayaptimi u ro'zasi ro'za bo'lmayapti uni degani seni ro'zang bo'lmadi sen tutma ro'za deyolmaymiz lekin bilsinki ollohni huzurida mana shu narsa ro'zasi qabul bo'lmayotgan ro'zalardan deyiladi bu narsa agar kimdiki nimasi ro'zasi agar uni shahadatu zurdan yolg'on guvohdan va wa yolg'onga amal qilishdan to'xtatmasa uni yemoq ichmog'ini tark qilishida ta ollohda ehtiyoj yo'q degan hadisda yemoq ichmog'ini tark qilishda alloh taologa hech ham ehtiyoj yo'q bekordan bekorga o'zini o'zi charchatgan bo'ladi ibn ibnqaim aytadilar agar sen ixlos qilolmadingmi o'zingni o'zing charchatma degan ya'ni mana bu narsani bilmaganimizdan keyin biz maqsadni bilmaganimizdan keyin ko'p harakatlarimiz charchashdan iborat bo'lib qoladi qayta qayta umra qiluvchilar haqida salaflardan ba'zilari aytgan men bilmadim bular gunoh olyaptimi yo ya savob qilyaptimi bilmayman degan ya'ni rasululloh qilmagan sahobalar qilmagan ishni qilib undan ko'ra tayyor haromga kelding o'sha yerda bir rakat namozingiz yuz ming e rakatga to'g'ri kelayotgan joyda namoz o'qib o'qishni o'rniga bu odam haromdan tashqariga qancha qiyinchilik bilan borib u joydan qiyinchilik bilan kiy qilyapti undan ko'ra tavob qil namoz o'qi foydalan nimadan nima uchun shunday bo'lyapti odam maqsadni bilmaganligi uchun bunday e'tibor berib qarasak bizni hayotimiz shu maqsadni bilmaganimiz uchun katta katta xatolarga yo'l qo'yganligini ko'ramiz o'lganlarga qilayotgan xudoylarimiz ham nimaga qilyapsan nima bu ishni nimaga qilyapti bu narsani ota tiriklik paytda bitta oyog'iga yangi kalish olib bermagan onasiga bitta ko'ylak olib bermagan farzand ota onasi o'lgandan keyin bir tonna guruch damlaydi tanishlarim ko'p meni bir narsa desangiz xudoyi deydi oti xudoyi uni xudoyi qilishdan maqsad nima xudoyi degani nima degani o'zi olloh yo'liga qiladigan ehson mayitni nomiga ehson qilayotganemish bu odam mayit tirikligida yaxshiligiga yaramagan odam o'lgandan keyin yaxshilik qilishi nimasi endi bu ho'p mayli har qalay qilyapti ekan shuni ham deysiz yaxshilikni o'lgandan keyin bo'lsa ham qilyapti le ekan lekin o'shani ham ota onasiga savobi borsin deb emas meni obro'yim deb qiladi uni o'zi uchun qilyapti u narsani ota ona uchun emas u bu ham o'sha bunday qarasangiz maqsadni tushunmaganligdan bo'ladi aslida maqsadni tushunsa odam nima qilishi kerakligi o'zi ma'lum shuning uchun ham sahobalarni hayotiga qarasak sahobalarda xatolar bo'lgan lekin katta katta xatolarni ko'rmaysiz grubiy xato deb qo'yadiku o'zimizda qo'pol xato bunaqangi xatolarni sahobalarni hayotida ko'rmaysiz nima uchun chunki ular maqsadni yaxshi bilganligi uchun masalan ba'zi bir joylarda xato amar ibn yosir safarda ketayotgan paytlarida junub bo'lib qolgan umar ham junub bo'lib qolgan ikkovsi ham musofir junub bo'lgan rasululloh zamonlarida bu keyin nima qilamiz degan tayammum tohratga kelgan tayammum qiladigan degan tohratga edi g'usul haqida gapirilmagan hech kim bilmagan bu narsani keyin ammor ibn yosir aytganki agar modomiki tohrati yo'q odam tuproqga qo'lini urib betiga qo'liga changni surtayotgan bo'lsa g'usul vojib bo'lgan odam yalang'och cho'p tuproqqa dumalab olish kerak deb tushungan o'zlari aytib bergan men eshak yumalaganday yumalab oldim yechinib <laughs> degan tuproqda keyin umar roziyallohu anhu o'ylaganlar tohratim yo'q bo'lgandan keyin men nima qilaman deb namoz o'qimagan yani u kishi umar roziyallohu anhu ishtihod qilib namoz chunki tohrat yo'q amar bo'lsa yumalab o'lganda namoz o'qigan keyin rasulullohga keyin aytganlarida rasululloh aytdilarki sen ana shunday paytda qo'lingni tuproqqa urib mana bunday qilib tayammum qilishing bo'lardi deb o'rgatib qo'ydilar ya'ni demak bundan hosil bo'ldiki g'usul bilan tahoratga tayammum bir xil ekan tayammum g'usul va tahoratni o'rnini bosadi deb bosadikel toratni va g'usulni o'rnini bosadi deb ya'ni o'shanda ikkita sahobiyni qilgan xatosini qarang bu xato deyiladimi nima bu hali hukm yo'q bilmagan ishtihod qildi ishtihodlari bu mana shunaqangi ishtihodlarda xato qilsalar yoki xilofil avlani qilsalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'g'irlab qo'yardilar uni mana bu narsa ya'ni sahobalarni hayotidagi biz nimalardan siyratni firidan tushunamizki ular maqsadni juda yam yaxshi tushungan haligi rom podshosini boshidan o'pgan sahobiy kim abdulloh sahmiy shu kishini asri olib keladida u shu nima podsho aytgan bo'ladi bu musulmonlar juda shijoatli deb eshitganmiz asir tushib qolsa o'ldirmay olib kellar bir ko'raylik qanaqa odamlar degan o'shalar bir qancha sahobalar asir tushgan shu jumladan ibn huzafa ham asrlarni ichida keyin olib kelgandan keyin podshoh buyuradi bir mergan odamga qo'yib qo'yda atrofiga kamonni o'qni tegizmasdan ot deydi keyin o'q sanchilaveradi baylangan holatda uyoqyo bu yog'iga sanchilqo'rqmay qarab turaveradi nimmasi nimaga qo'rqmayapti bu odam keyin qo'rqitib o'ldiraman deydi u desa ham bo'lmaydi bu desa aldamoqchi bo'ladi aytadi sen deydi ozod qilib yuboraman deydi agar diningdan qaytsang ozod qilib yuboraman deydi yo'q men podshohimligimga sherik qilaman seni deydi podshohligimga sherik qilaman deganda o'zing menga qul bo'lib hamma molingni berib o'zing menga qul bo'lsang ham men bu dinimdan qaytmayman deydi xotirjam bo'laver unda deydi shundan keyin aytadiki agar deydi meni bitta peshanamdan o'psang qo'yib yuboraman mayli deydi shunda u kishi aytadiki men itni peshanasida o'pmayman deydi o'ldir desa mayli o'ldiraver deydi shahid bo'laman keyin bir qozonda yog'ni qizitgan holatida mana shunga tashlaymiz desa tashla deydi keyin bitta boshqa bitta musulmonni olib kelib oldida ko'zini oldida tashloanda shundoq suyagidan go'shtlari chatillab otilib chiqib ketadi shuni ko'rgandan yig'laykan u kishi endi podsho xursand bo'ladi yig'lagandan endi yig'ladi deb endi qaytasanmi dengi yo'q nimaga yig'lading desa birodarim jannatga mendan oldin o'tib ketdi degan o'shanga yig'ladim men degan qanday qilsa bo'ladi buni deb pesanamdan deganda men itni peshanasidan o'pmayman degan agar meni peshanamdan o'psang seni ham sheriklaringni ham qo'yabyuboramiz ana ma shu men bu qissada shu yerni aytmoqchiman shunda abdulloh ibn huzafa o'yladilar agar vallohi agar o'zim uchun bo'lganda buni peshonasidan o'pmasdim birodarlarim uchun bitta najosat odamni peshonasidan o'pishimni menimcha zarari yo'q dedilarda de, peshonasidan o'pdilar o'shanda u podsho aytganini qilib qo'yib yubordi hammasini daraqqa chiqqandan keyin sahobalar sen mulofiq bo'lding nimaga kopirni peshonasidan o'pasan degan man sizlar uchun qildim men bu ishni desa bizni o'ldirsin shahid bo'lgani kelgundik nega peshonasidan o'pasan shunda umar roziyallohu anhuni oldiga borganlarida umar aytdilarki har bir odamga vojib bo'ldi abdulloh peshonasidan o'pishdega ya'ni umar tasdiqlayaptilarki bu odamni qilgan ishi to'g'ri ish bo'ldi sahobalarni faiga qaraydigan bo'lsak ana shu fahmi ular maqsadni tushungan ular maqsadni tushungan xato qilsa ham xilaful avlani qilsa ham katta xato bo'lmaydi bunaqa maqsadni tushungan odamda o'zi maqsad nimaligini odam bilib olishi kerak ilm o'qishdan maqsad nima pul topishdan maqsad nima pul topasiz pul topishdan maqsad topaverib topaverib yig'averish maqsad bir joyga to'dalab yig'aversangiz yig'aversangiz ishlatmasangiz o'zingizga ham ishlatmasangiz uni baxil odam pul topib baxil bo'lgan odam o'sha maqsadni bilmagani bo'ladida molga xizmat qilmang mol sizga xizmat qilsin deyiladiku molga xizmat qilish emas molga ibodat qilish darajasigacha borib qoldi odamlar o'zi nimaga mol topiladi ibodat qilish uchun yordam bo'lsin deb topiladi endi pul topaman deb ibodatdan chalg'ib qolsangiz nima bo'ldi endi o'zi asli maqsad nima edi mol topishdan maqsad nima edi ibodatga yordam bo'lsin ko'proq ibodat qilaman men chalg'imay dunyodan deyilardi endi nima bo'ldi endi bu sizni mol topishingiz ilm o'qish emas borini ham esdan chiqarishga olib kelsa qalbingizni qorayishiga olib kelsa musulmonlarni yomon ko'rishga olib kelib qolsa bu maqsad nima teskariga xizmat qilyaptiku bu narsa bu q ya'ni qo'yilgan narsani teskariga aylantirish bo'ladi ana shunday uylanish masalasida ham agar qarasak juda katta xatolarni ko'ramiz pul topish masalasida xatolarni ko'ramiz ibodatlarda xatolarni ko'ramiz maqsad maqsadni bilmaganligimiz ya'ni sababi shu maqsadni shar'iy maqsadlarni bilmaganligimiz uchun bo'ladi mana shundan men bu tolib ilimlar aksarimiz hozir bu yerda tolib ilimlarga aytmoqchi bo'lganimki shar'iy maqosidlarni yaxshi o'rganish kerak buni maqosidi shar'iyya kitoblari chiqdi mana hozir ancha bu narsa muyassar bo'lib ketdi maqosidi shariyani yaxshi tushunish kerak odam ana o'shanda keyin to'g'ri uh, yuradi odam ana buni bilmagan odamlar yana bitta narsani men misol qilaman doim maqosidi shariyani bilgan odam xuddiki voqega tepadan qaraganga o'xshaydi masalan siz yashab turgan mintaqangizni xaritasini bilib olishingiz qancha sizga osonlik bildiradi masalan shopir odam o'sha bunday birdan mo'ljalni oladi orienter deydi bizda buni masalan qaqa u yoqqa bu yoqqa katta katta yo'llarni biladi u odam ko'p adashmaydi bir jinkichak ko'rib kelsa ha aytadi mana bunday aylansak mana shu yerda chiqish kerak deydi haqatdan chiqadi orienterni bilmagan odam bir bu yoqqa o'tib ketsa bir bu yoqqa o'tib ketadi bir moshina ayolni mindirib olib turib bitta joydan uch marta o'tib ketgan bizni bir shopirimiz halgi ayollar a nima mana mashindan o'tgavdik deb o'tib ketyki yana yana aylanib kelim mana mshinadan boya o'tuvdik deb o'tib ketadi yigirma minutda borayotgan joyga ikki yarim soatda boradi ya'ni bu nimadan o'sha orienterni olmaslikdan shariatni maqosidlarini bilgan odam mo'ljalni mana shuday olgan bo'ladi yuqoridan qaraysiz shariatga yuqoridan qaragan odam yuqoridan qaragan odam o'shanda odam ajratishni ham bilasiz qaysi olimga ergashishni bilasiz qaysi do'st bilan do'stlashishni işte bilasiz kimga uylanishni işte bilasiz va hokazo mana bu narsa juda ham katta bir fiq eshigini ochib beradi alloh taolo hammamizni faqihlardan qilsin rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarideykimgaki alloh taolo agar yaxshilikni xohlasa di dinda faqih qilib qo'yadi degan dinda faqih bo'lish degani tushunchali bo'lish degani kitob o'qimay ham faqih bo'lishi mumkin odam shu ma'noda kitob o' sahobalar kitob o'qimaganku lekin faqih edi o'qish yozishni ham bilmagan aksari lekin faqih edi nima uchun ularda ilm bor edi o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng ilmni sulbini kerakli joyini o'rgangan mana shu narsa juda ham muhim narsa alloh taolo o'zi faqihlardan qilsin qalblarimizni istoh qilsin bu majlisimizni sababchisi bo'lgan yoshlarga alloh taolo baraka bersin hayotlariga alloh yo'lida xizmat qiladigan robboniy zurriyotlar bersin الله تعالى مسلمان لجعل نشرت بيسن، جناحلر مز مفرط بيسن، فردوا في الجندلر دنا بينلر سيدقيلر شهادة وصالحين لبرن، اللهم آمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.